Kanalimizga Xorazm viloyati Hazorasp tumani G'afur-G'ulom ko'chasi 45-uyda yashovchi Abdullayeva Dilbar Rajabovna tomonidan murojaat kelib tushdi. Turmush o'rtog'i Oybek Davlatov jinoyat ishlari bo'yicha Urganch shahar sudining sudyasi D. Muratovning noqonuniy hukmiga ko'ra 2021-yil 30-sentyabr kuni Jinoyat kodeksining 168-moddasi 4-qismi A bandi, Jinoyat kodeksining 165-moddasi 1-qismi va Jinoyat kodeksining 228-moddasi 2-qismi B bandi bilan qonunga zid ravishda jinoiy javobgarlikka tortilgani to'g'risida murojaat qildi. O'zbekiston Respublikasining prezidenti Shavkat Mirziyoyevga, O'zbekiston Respublikasining bosh prokurori Nig'matullo Yo'ldoshevga, O'zbekiston Respublikasining Oliy sud raisi Kozimjon Kamilovga, O'zbekiston Respublikasining Davlat soliq qo'mitasi raisi Qudbiyev Sherzod Davlatovichga, Xorazm viloyati Hazorasp tuman G'afur-G'ulom ko'chasi 45-uyda yashovchi Abdullayeva Dilbar tomonidan video murojaat. Ushbu video murojaatni nazoratga olib, amaliy yordam berishingizni so'rab qolamiz. Sudlanuvchi Oybek Davlatovning xatti-harakatlarida O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 4-qismi A bandi, Jinoyat kodeksining 165-moddasi 1-qismi va 228-moddasi 2-qismi B bandida ko'rsatilgan fuqarolarning ishonchiga kirib, ishonchini suiiste'mol qilish yo'li bilan aldab, firibgarlik, ya'ni o'zganing mol-mulkini tovlamachilik yo'li bilan qo'lga kiritish va rasmiy hujjatni soxtalashtirish kabi jinoyat alomatlari mavjud bo'lmaganligini, jinoyat ishida bu jinoyatlarni tasdiqlovchi dalil va guvohlar yetarli emasligini, sudlanuvchi Oybek Davlatovning aybiga kiritilgan barcha epizodlar nizoli masala bo'lib, fuqarolik munosabatlarini keltirib chiqarganligi sababli uni ish bo'yicha aybsiz deb topib, mazkur jinoyat ishini O'zbekiston Respublikasining Jinoyat protsessual kodeksining 83-moddasi 2-qismi bilan harakatdan tugatib, oqlov hukmi chiqarishingizni so'rab qolamiz. Yuqorida ko'rsatilgan holatlarni e'tiborga olib, Qo'qon shahridan juda ko'p miqdordagi Xitoy davlatida ishlab chiqarilgan velosiped ehtiyot qismlarini daromadni yashirish uchun haqiqiy narxini kamaytirib ko'rsatib, O'zbekiston Respublikasida ishlab chiqarilgan qilib, soxta hujjatlarni rasmiylashtirib, pul o'tkazish yo'li bilan emas, balki naqd pulga sotib olib, Xorazm viloyati Hazorasp tumani bozorida olib kelib, o'zini yakka tadbirkor sifatida chakana savdo faoliyati bilan shug'ullanish bo'yicha ruxsatnoma olib, aslida noqonuniy ravishda ulgurji tartibda savdo faoliyati bilan shug'ullanib, savdodan tushgan pullarni firma hisob raqamiga kirim qilmasdan naqd pulni savdo qilib, daromadlarni soliq to'lovidan yashirib kelayotgan Askar Abdullayevning noqonuniy faoliyatiga chek qo'yib, uni savdo qoidalarini buzish va davlatga to'lanishi lozim bo'lgan soliq to'lovlarini qasddan yashirib kelayotgan holatlarni Xorazm viloyat davlat soliq boshqarma xodimlari orqali aniqlatib, unga tegishli tartibda qonuniy chora ko'rishingizni so'rab qolamiz. Men Abdullayeva Dilbar Rajabovna 1973-yil 18-sentyabr kuni Hazorasp tumanida tug'ilganman. Millatim o'zbek, ma'lumotim o'rta. Oilaliman, 4 nafar farzandim bor. Hozirgi kunda Rossiya davlatida yakka tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanib kelmoqdaman. Men jinoyat ishlari bo'yicha Urganch shahar sudining sudyasi D. Muratovning 2021-yil 30-sentyabrdagi sud hukmidan noroziman. Turmush o'rtog'im Oybek Davlatov jinoyat ishlari bo'yicha Urganch shahar sudining sudyasi D. Muratovning noqonuniy hukmiga ko'ra 2021-yil 30-sentyabr kuni Jinoyat kodeksining 168-moddasi 4-qismi A bandi, Jinoyat kodeksining 165-moddasi 1-qismi va Jinoyat kodeksining 228-moddasi 2-qismi B bandi bilan qonunga zid ravishda jinoiy javobgarlikka tortildi. Qaynakam Abdullayev Bahodir tanish-bilishlari orqali bizdan yashirincha Hazorasp tuman hokimining 2018-yil 17-may yildagi 1440 sonli qarorini chiqartirib, turmush o'rtog'im Oybek Davlatovga tegishli bo'lgan turar joy binosiga nisbatan o'ziga egalik huquqi belgilatib olgan. Turmush o'rtog'im Oybek Davlatov bu noqonuniy qaror ustidan ariza bilan sudga murojaat qildi. Ariza 2020-yil 9-iyun kuni Hazorasp tuman ma'muriy sudi raisi D. Sharipov tomonidan ko'rib chiqilib, ariza qanoatlantirib, Hazorasp tuman hokimining 2018-yil qaynakam A. Abdullayev nomiga chiqarilgan 1440 sonli qaror haqiqiy emas deb topilib, hal qiluv qarori chiqarildi. Qaynakam Abdullayev Bahodir tanish-bilishlari orqali bizdan yashirincha Hazorasp tuman hokimining
2018-yil 17-may yildagi 1440 sonli qarorini chiqartirib, turmush o'rtog'im Oybek Davlatovga tegishli bo'lgan turar joy binosiga nisbatan o'ziga egalik huquqi belgilatib olgan. Turmush o'rtog'im Oybek Davlatov bu noqonuniy qaror ustidan ariza bilan sudga murojaat qildi. Ariza 2020-yil 9-iyun kuni Hazoras tuman ma'muriy sudi raisi D. Sharipov tomonidan ko'rib chiqilib, ariza qanoatlantirib, Hazoras tuman hokimining 2018-yil qaynakam A. Abdullayev nomiga chiqarilgan 1440 sonli qaror haqiqiy emas deb topilib, hal qiluv qarori chiqarildi. Shunga asosan Hazoras tuman hokimi O. Masharapov 19-yanvar 2021-yilda turmush o'rtog'im O. Davlatovning Hazoras tuman sanoat qishlog'ida Bag'dor mahallasida joylashgan turar joy binosi va yer uchastkasiga meros qilib qoldiradigan umrbod egalik qilish huquqini berish va turar joy binosiga nisbatan mulk huquqini e'tirof qilish to'g'risida 115 sonli qarori chiqarilgan. Yuqoridagilarga ko'ra turmush o'rtog'im Oybek Davlatov Hazoras tuman hokimining 17-may 2018-yildagi akasi Abdullayev Bahodir nomiga chiqarilgan 1440 sonli qarorini sud orqali haqiqiy emas deb toptirgandan keyin qaynakam Abdullayev Bahodirning oilasi bilan bizni oilamiz o'rtasida mazkur turar joy masalasida jiddiy adovat va nizoli kelishmovchiliklar yuzaga kelib, ularda bizga nisbatan tuhmat uyushtirish, qanday bo'lsin, bizdan uyni qaytarib olish maqsadida qasdini olish uchun har xil tuhmatlar uyushtirish harakatlari boshlanib ketdi. Tergovchi qaynakam Abdullayev Bahodirning buyurtmasini bajarib, turmush o'rtog'im Oybek Davlatovga o'z nomidagi turar joydan ixtiyoriy voz kechish taklifini bergan. Aks holda uyni qaytarmasa qamoqqa olishini aytib qo'rqitgan. Turmush o'rtog'im Oybek Davlatov o'z uyiga tegishli ekanligini aytib, uning taklifini rad qilgandan keyin u qamoqqa olgan. Shundan keyin oilamiz o'rtasida adovatlar yana kuchayib ketib, tergovchining bevosita bergan taklifi va maslahati bilan navbatdagi birinchi epizod qaynakam B. Abdullayevning o'g'li Askar Abdullayev tomonidan turmush o'rtog'im Oybek Davlatovga 2016-yilda 265 million so'mlik velosiped ehtiyot qismlarini qarzga berganligini, ammo qarzi shu bugungi kunga qadar qaytarilmaganligi bo'yicha Hazoras tuman ichki ishlar boshlig'i nomiga ariza berilib, sodir etilmagan faktni sun'iy ravishda uyushtirib, turmush o'rtog'imga tuhmat qilgan. Vaholanki, Abdullayev Hazoras tuman hokimining 2018-yil 17-maydagi otasi B. Abdullayev nomiga chiqarilgan 1440 sonli qaror sud tomonidan bekor qilinib, turar joy turmush o'rtog'im Oybek Davlatov nomiga o'tgandan keyin bizdan qasdini olish uchun 2020-yil 1-dekabr kuni ariza bergan. Lekin A. Abdullayev jinoyat ishi qo'zg'atilmasidan oldin Oybek Davlatov undan 265 million qarz ekanligi to'g'risida biron joyga og'zaki yoki ariza bilan shikoyat qilgan emas. Chunki Abdullayev Askar otasi Abdullayev Bahodir nomidagi turar joy binosi 2020-yil 9-iyun kuni sudning qarori asosida Hazoras tuman hokimining qarori bilan turmush o'rtog'im Oybek Davlatov nomiga o'tganini qadar bu haqda biron bir tashkilotlarga og'zaki yoki yozma ravishda murojaat qilmagan. Aynan otasi Bahodir nomidagi turar joy Oybek Davlatov nomiga o'tganidan keyin Oybek Davlatovning aybini og'irlashtirish va undan qasd olish uchun 2020-yil 1-dekabr kuni Oybek Davlatovning ustidan Hazoras tuman ichki ishlar boshqarma boshlig'i nomiga ariza berib, bu holatni shaxsan o'zi uyushtirgan. Sud bu holatni ikkala qarindosh o'rtasida bir-birlaridan qasd olish nizosi boshlangandan keyin atayin ariza berilmaganini bilib ham ularga yon bosib, sudyalik kabi sharafli kasbining sha'niga dog' tushirgan holda A. Abdullayevning yolg'on va noto'g'ri ko'rsatmasi bilan turmush o'rtog'im Oybek Davlatovni sodir etilmagan, aslida o'zi yo'q holat bo'yicha noqonuniy jinoiy javobgar qildi. Aslida bo'lmagan fakt. Puli ko'p boyvachcha qaynakam B. Abdullayev va uning o'g'li Askar Abdullayev tomonidan Askarning yaqin do'sti Begzod Qahramon o'g'li orqali Xorazm viloyat ichki ishlar boshqarma tergov boshqarmasi tergovchisi Bobir Tangriberdinovga zakaz qilib, u orqali turmush o'rtog'im Oybek Davlatov qarziga 265 million so'mlik velosiped ehtiyot qismlarini olmagan bo'lsa-da, yetarli dalil va guvohlarsiz uyushtirilgan tuhmat bilan jinoiy javobgarlikka tortildi. Aslida bu holat haqiqatdan ham yaqin qarindoshlar o'rtasida yuzaga keladigan faqat bo'lib, amalda fuqarolik munosabatlarini keltirib chiqaradi. Ammo
firibgarlik jinoyatini yuzaga keltirmaydi. Tergovchi bilan maslahat qilgan holda amalga oshirilgan ikkinchi epizod. Turmush o'rtog'im Oybek Davlatovning opa-singillari Abdullayeva Aybibi va Abdullayeva Adolatlar 2018-yil 3-dekabr kuni ixtiyoriy ravishda Hazoras tuman 3-sonli notarius Tajiyev orqali ota-onasidan meros bo'lib qolgan uy binosini o'zlariga oid bo'lgan qismini o'z ulushini yaqin qarindosh hisoblangan turmush o'rtog'im Oybek Davlatov nomiga voz kechishi to'g'risida yozma ravishda ariza berganlar. Notarius Tajiyev arizachilar Abdullayeva Aybibi va Abdullayeva Adolatlarga ariza rasmiylashtirish vaqtida ularga huquqiy oqibatlar to'liq tushuntirilgan. Mazkur holat Abdullayeva Aybibi va Abdullayeva Adolatlar 2018-yil 3-dekabr kuni notarius Tajiyevga ixtiyoriy ariza berib, oradan 1 yil 6 oy ichida bundan norozi bo'lib biron joyga og'zaki yoki yozma ravishda ariza bilan murojaat qilmagan bo'lsa-da, akasi Abdullayev Bahodir nomida bo'lgan turar joy 2020-yil 9-iyundagi Hazoras tuman ma'muriy sud qarori bilan Oybek Davlatov nomiga o'tganidan keyin ular akasi Abdullayev Bahodirni aytganini qilib, 2020-yil 9-iyun kuni sud qarori chiqqanidan keyin 2020-yil 11-iyun kuni ota-onasidan qolgan meros uydan bo'lgan o'z ulushlarini tug'ishgan inisi Oybek Davlatov ularni aldab o'z foydasiga firibgarlik yo'li bilan voz kechirganligi bo'yicha sun'iy vajlarni yuzaga keltirib, Hazoras tuman ichki ishlar boshqarma boshlig'i nomiga ariza berganlar. Janim Jumaniyaz va Nargiza tomonidan Abdullayeva Aybibi ikkalasi suhbati yozib olingan. Ushbu suhbatda Abdullayeva Aybibi ukasi Davlatov Oybek foydasiga notarius orqali o'z ulushidan ixtiyoriy ravishda voz kechganligi, lekin buning uchun pul so'ramaganligini bildirgan ko'rsatmalari mavjud. Amaliyotda yuqoridagi holatlar kabi 100 mingdan oshiq faktlarni keltirish mumkin. Bunday notarial idoralari tomonidan tasdiqlanib, amalga oshirilgan harakatlar qonunchilikda faqat fuqarolik munosabatlarini keltirib chiqaradi. Ammo sud qaynoopalarim Oybibi va Adolatlar 2018-yil 3-dekabrda notariusga ariza berib, o'z ulushlaridan voz kechganlaridan keyin 1 yil 6 oy davomida bu haqda biror joyga ariza bilan shikoyat qilmasdan, qaynakam Abdullayev Bahodir nomidagi turar joy 2020-yil 9-iyun kuni sudning hal qiluv qarori asosida Hazoras tuman hokimining qarori bilan turmush o'rtog'im Oybek Davlatov nomiga o'tganidan keyin oradan 1 oy o'tib, akasi Abdullayev Bahodirning gaplariga kirib, 2020-yil 7-iyun kuni turmush o'rtog'im Oybek Davlatovning ustidan ariza berib, bu holat uyushtirilganligi yaqqol ko'rinib turganligini bila turib ham Oybek Davlatovning bu fuqarolik epizodi bo'yicha noqonuniy jinoyat javobgarlik qilishga erishdi. Chunki sud bu masala fuqarolik munosabati ekanligini bilib ham boyvachchalar tomonidan yon bosdi. Shuningdek, 3-epizod bo'yicha sud tomonidan Hazoras tuman hokimining 2002-yil 19-iyul kungi 416-sonli qaroriga ilova qilingan 25-fevral 2002-yilda Hazoras tuman Hazoras shirkat xo'jaligi a'zolari tomonidan 1-sonli bayonnomasi turmush o'rtog'im Oybek Davlatov tomonidan soxtalashtirilgan degan noto'g'ri xulosa qilingan. Hazoras tuman hokimining 2002-yil 19-iyul kundagi 416-sonli qarorini chiqarish vaqtida Hazoras shirkat xo'jaligi a'zolari tomonidan 1-sonli bayoni Hazoras tuman hokimining xodimlari tomonidan qayta shakllantirilgan. Turmush o'rtog'im Oybek Davlatov Xanka tuman arxiviga ariza bilan murojaat qilib, 2020-yil 17-fevral kuni Xanka tuman davlat arxivi tomonidan berilgan 372-sonli ko'chirmaga ko'ra 2002-yil 25-fevraldagi 1-sonli qaroriga ilova qilingan ro'yxatdan ma'lumot olgan. Ushbu ma'lumotni qonuniy asosda ma'muriy sudga taqdim etgan. Sud Abdullayev Bahodirning nomiga turar joyga chiqarilgan. Hazoras tuman hokimining 17-may 2018-yildagi 1440-sonli qarorini haqiqiy emas deb topib, hal qiluv qarori chiqargandan keyin shu asosda turmush o'rtog'im Oybek Davlatov 2021-yil 19-yanvar kuni turar joyga o'ziga qaror chiqartirgan. Kriminalistika ekspertizasi xulosasiga qaraganda, Hazoras tuman hokimining 2002-yil 19-iyul kungi 416-sonli qarorini chiqarish vaqtida
Hazoras shirkat xo'jaligi a'zolari tomonidan tuzilgan birinchi sonli bayonning tartib raqami o'zgartirilganligini, ammo bu raqam turmush o'rtog'im Oybek Davlatov tomonidan o'zgartirilmaganligini ko'rsatgan. Turmush o'rtog'im Oybek Davlatov Xanka tuman arxivida saqlanayotgan rasmiy hujjatlarni soxtalashtirish vakolatiga ega emas. Turmush o'rtog'im Hazoras tuman hokimining 416-sonli qarori va unga ilova qilingan hujjatlarni soxtalashtirish uchun bevosita arxiv xodimlari bilan til biriktirishda ayblanishi kerak. Chunki ushbu hujjatlarni soxtalashtirib olish uchun albatta Xonka tuman arxiv xodimlari bilan til biriktirishi kerak bo'ladi. Shunday ekan, turmush o'rtog'im Oybek Davlatov amalga oshirish imkoniyati va bunga vakolati bo'lmagan holda bo'yicha qanday qilib aybdor deb topilib, jinoiy javobgarlik bo'lishi kerak. Turmush o'rtog'im Oybek Davlatov Xanka tuman arxiv xodimlari bilan til biriktirib hujjatni soxtalashtirish imkoniyati yo'q bo'lsa-da, sud uni faqat taxmin va gumonlarga asosan noto'g'ri jinoiy javobgarlik qilgan. Sud jinoiy ishdagi mavjud keltirilgan vajlarni chuqur tekshirmasdan, hattoki sudda ko'rsatma bergan guvohlarning ko'rsatuvlarini sud bayonnomasiga noto'g'ri kiritib, turmush o'rtog'imning aybiga kiritilgan epizodlar jinoyat emas, balki fuqarolik munosabatlarini keltirib chiqarishini anglab yetgan bo'lsa-da, negadir o'zining jinoiy oqibat bilan fuqarolik munosabati o'rtasida farqini bilmaydigan qilib ko'rsatib, fuqaroviy da'vogarlarni yon bosib adolatsiz qaror chiqarishga erishdi. Haqiqatni aytganda, yuqoridagi o'ylab topilgan ssenariy asosida montaj qilinib, tuhmat qilinib uyushtirilgan faktlar qaynakam Abdullayev Bahodir, uning o'g'li Abdullayev askarlar tomonidan mahallasida o'zi bilan birga yashab, katta bo'lgan, hozirda Xorazm viloyat ichki ishlar tergov boshqarmasida tergovchi lavozimida ishlovchi Bobur Tangriberganovga zakaz qilinib, yaqin qarindoshlar o'rtasidagi nizoli fuqarolik munosabatlarini bo'rttirib atayin jinoyatga aylantirgan. Bundan maqsad turmush o'rtog'im Oybek Davlatovga nisbatan sun'iy jinoyat ishi qo'zg'atib, shu yo'l bilan qo'rqitgan holda turmush o'rtog'im nomidagi turar joydan ixtiyoriy ravishda voz kechtirish bo'lgan. Yuqoridagilarga ko'ra, dastlabki tergov davrida tergovchi B. Tangriberganov, Sh. Nurmatovlar va sud jarayonida sudya Hazoras tuman ehtiyot qismlar bozorida kamida 50 ta shaxsiy do'koni bor. Boyvacha Abdullayev Bahodir va ularning o'g'illarining buyurtmasi bilan ularga yon bosib, tanish-bilishchilikka, oshna og'aynichilikka yo'l qo'yib, yaqin qarindosh o'rtasidagi kelishmovchilik asosida yuzaga kelgan fuqarolik munosabatlarini jinoyat deb baholab, mazkur jinoyatlarni tasdiqlovchi dalil va guvohlar mavjud bo'lmasa-da, turmush o'rtog'im Oybek Davlatov sodir qilmagan jinoyatlari uchun Jinoyat kodeksining 168-moddasi 4-qismi A bandi, 165-moddasi 1-qismi va 228-moddasi 2-qismi B bandi bilan aybsiz holda asossiz javobgar bo'lganligini e'tiborga olib, adolatli yuzaga chiqarishda amaliy yordam berishingizni so'rab qolaman. Abdullayeva Dilbar.